Uçurlarımın savol verdi. Ya hala unge bar. Keyin yilgi tayyorlaymiz. Ha, yo'q, keyin shunaqa dedilar, men aytdim. Ya'ni 2 yil ichida afsonaga aylangan 4 oydan beri kutilgan obzor. Bullet Baron, ya'ni Chornoy Baron degan avtomobil. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts. I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off or get lost. I'ma stay loud, stay proud. Never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth. Can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about. Have your fucking clout, it be raining now. I keep making sound, go another round. Bitch, I'm legend bound, can't stop me now. You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can. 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 Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah. Give me fuel, it's a tool that I use to go ahead and run my fucking mouth, yeah. I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots. Hammaga, hammaga assalomu alaykum. Avtobum kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar bilan bugun Rustam. Xudo xolasa, bugun mana Alloh nasib qilgan kun ekan, shu sovuq kun bo'lsa ham, akamga shuncha iltimos qildi, shuncha vaqt kutdi. Kutgan bugun avtomobilimizdan xudo xolasa obzorni boshlaymiz va obzor boshlashdan oldin esa ozgina gapim bor, ya'ni qanaqa gap deysizlar. Bu avtomobilni, ayni shu avtomobilni biz adashmasam 4 yoki 5 oy kutgan edik. Menimcha 5 oy, 5 oy yoki 6 oy adashdim. 5 yoki 6 oy kutdik shu avtomobilni obzorni olishga. Lekin avtomobilni egasi o'zimizning akamiz, juda yaqin akamiz. Akajon, sizga kattakon rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Sizdan shunchalik kech bo'lsa ham keldi. Sovuq havoda bunaqa avtomobilda yurish juda ham qiyin. Bu avtomobilni tanib turgan insonlar bor. Egasining ismini aytib o'tmaymiz, chunki hamma taniydi. Ayni hozir avtosport bo'yicha, ya'ni drag racing bo'yicha ofitsial g'onkalar bo'lmagan paytda hozir ayni shu insonning avtomobili hozir eng cho'qqi pog'onalarda turgan avtomobil ayni shu bo'ladi. Hozir bizani yonimizda turgan avtomobil. Bu avtomobilni obzorni nima uchun bundan oldin olmadik? Bu avtomobilni obzorni egasini o'zi ham bundan oldin bermadilar. Nima sababdan deganda esa okami prinsiplari bitta narsalar menga yoqdi. Shu aytdilarki, aka dedilar, avtomobilni obzorni olgandan keyin mashina tayyor bo'lish kerak dedilar. Chunki biz ko'p mashina olganmiz, ana nima deb bo'ladi? Eski, ya'ni bundan oldin qilingan dastijenerlarni aytilgan va boshqa narsalarni aytilgandi. Lekin nima deb bo'ladi? Ayni shu yerda turgan avtomobil hozirgacha mana 2 yil ofitsial g'onkalar davomiz. Ofitsial g'onkalar emas, ya'ni ofitsial hali g'onkalar paytida hozir eng cho'qqi pog'onalarda turgan avtomobil shu bo'ladi, ya'ni 734 qora 07 Priora motorda turbinali. Videoni boshida ko'rgan bo'lsanglar, tak atrivka qo'yib qo'ydik g'onkalardan. Xudo xolisi videoni oxirigacha ko'rsanglar, o'sha g'onkalarni polniy sizlarga qo'yib beramiz. Ya'ni bizda bor g'onkalar, akamizga tashlab bergan g'onkalarni hammasini qo'yib sizlarga beramiz. Xudo xolisi. Lekin avtomobilni, ya'ni avtomobilni egasi nima uchun bundan oldin bermadi? Chunki avtomobil buzuq holatda edi, ya'ni yurmayapti-da. Shu sababli bermadilar. Hozir esa nima uchun hozir berdilar? Avtomobil hozir tayyor, ya'ni boyevoy rejimda turibdi. Boyevoy rejimda turgan avtomobil bu. Bu havodan olinib gapirilayotgan avtomobil emas, yoki havodagi ya'ni sifra bundan oldin, ya'ni kecha ko'rsatgan pokazaniyasi yo bundan oldingi pokazaniyalari bilan turgan emas. Ayni shu avtomobilni misol uchun chista sportivni interes, sportivni interes. Okay, sportivni interes bu
pulga emas, hech narsaga emas. Agar misol uchun bu kim bo'lsa, misol uchun kimdir shu mashinadan samnyovatsiya qilsa shu avtomobildan, kimdir samnyani qilsa, okam tekinga ham cho'zib qo'yaveradilar, garochi. Bu havodan olingan 800 ta ot kuchi yoki 950 ta ot kuchi emas bu. Ani kolleksionniy mashina emas bu, bayvoy mashina bu. Tushunasizlarmi? Bundan oldin misol uchun mashinalar olardik. Endi to'g'ri, shunaqa abzorlar olganmiz. Tan olaman, chunki har bitta inson o'zini qilgan aybini yoki ashibkasini gapirish bu tan olish har doim martligiga kiradi. Men tan olaman. Mana abzor boshida boshlanayotganda bittikda xatolar qilib o'tib ketganman. Shu xatolarni afsuslanmayman-u, lekin hozir o'sha videolarni o'zim ko'rsam, shu gapirgan gaplarimga sal o'zim hayron qolaman, chunki odamning gapiga ham uncha ishonish kerak emas. Aynan shu yerda turgan avtomobilimizdan Dragon, ya'ni Dragon degan uskuna bor. Shu avtomobilni 0 dan 100 gacha, ya'ni 0 dan 100 gacha bo'lgan sekundani o'lchidi. To'g'ri 3 Dragonni ko'rsatgan. Qanaqa yana qanaqa holda bo'lgan? Eski balonlarda, aynan shu yerda turgan eski balonlarda 1.6 bal, ya'ni 1.6 bal urib turgan paytda to'g'ri 3 ko'rsatgan. Quarter esa 12.1. 12.1, tushunasizlarmi? Mashinani pastga bitta qaraymiz, pastga qaraymiz ham, ko'ryapmiz ham, qanaqa mashinalar o'shda 12.1 deyuradi. Endi tasavvur qilyapsizlarmi, xuddi shu mashinalar qatorda VAZ-2107 O'zbekistonda qurilgan. O'zbekistonda aynan shu avtomobilni kim qurgan desanglar, yana xuddi shu katta proyektlarni qiladigan Jahon aka, aynan shu inson xuddi shu avtomobilni qurganlar. Hozir esa bu Jahon akaning avtomobili, ya'ni boshqa insonning avtomobili. Lekin shu akamga yana bir bora rahmat deymiz, shuncha keldilar. Shuncha bizga obzorga berdilar, ya'ni shu bizani vatandoshlar, Rossiyadagi bo'ladimi, Amerikadagi bo'ladimi, qatta bo'lishdan qat'iy nazar bitta narsani ko'rishsin. Bu avtomobil, ya'ni O'zbekistonda yasalgan va O'zbekiston Respublikasida shu avtomobil turadi. O'zbekiston Respublikasida taku ubu kim kelib turib, misol uchun Drag Racing bo'yicha tashlashishga, misol uchun Qozog'istondan bo'ladimi, Rossiyadan bo'ladimi, qatdan bo'lishdan ham qat'iy nazar. Agar kelsa, chista yutadi demaymiz, lekin olib chiqib aynı şu avtomobilni 950 ta ot kuchi bo'lmasa ham, 800 ta ot kuchi bo'lmasa ham, aynı şu avtomobilni olib chiqib qo'yib ko'rarlar, misol uchun. Yutqizdilar. Lekin bu avtomobilni hali O'zbekiston Respublikasida neofitsialni gonkalar, ya'ni Piskentda qo'yilganda bundan oxirroqda, ya'ni videosini ko'rasizlar, bitta dona Grand Cherokee SRT, ya'ni bitta dona 1000 ta ot kuchli avtomobil yutqizgan. Boshqa hali avtomobilni yutqizgan emas. Bu avtomobilni egasi, to'g'risini aytsam, avtomobilga juda ham yaxshi tushunadilar. Mana даже o'zim mendan ham yaxshi tushunadilar desam bo'ladi. Chista avtosport bo'yicha uncha odamga dars beradilar. To'g'ri, qo'llarda kuluch ushlab motor yasamasalar ham, lekin teoriyasi, ya'ni shu kitobiy tili bo'yicha avtomobil nima qilsa qanaqa yurish kerak va misol uchun 0-100 qancha bo'lganda kvotor necha sekundda kirib keladi, har bitta narsasini u avtomobilni egasi o'lchab, har bitta narsalarni hisob-kitobga olib yuradigan inson bo'lib, bitta gruppada o'zi o'tiramiz, o'zi gruppa bor, hamma ko'pchilik biladi o'sha gruppani. O'sha gruppada ko'pchilik insonlar bilan ham sport ham o'ynaydilar. Lekin shu sport o'ynayotgan shu insonlarga aytaman, oldin sport o'ynashdan oldin esa xuddi shu yoki og'izda shunday echishdan oldin esa bu misol uchun apridilon bitta insonga emas, ya'ni ko'pchilik O'zbekistonda ko'pchilik insonlar bor. Havodan olim etilandi, ya'ni misol uchun til suyasiz bo'lgandan keyin men ham aytishim mumkin, mana kobultimda 1000 ta ot kuchi deyman-da. Keyin ertasi kuni aytaman, kecha 1000 ta ot kuchi deyman ham mashinamda deyman-da. Men ham mashinamda 0 dan 100 gacha bo'lgan sekundda 5 sekund yurdi predni prigodga, ya'ni oldi prigod uchun 5 sekund vashin yerali narsa-da. 5 sekund yurdi kobultim, ya'ni metanda yuryapman men, garaj deyman-da. Kvotor 402 metr men qarochi va turdimda 15 sekundda bosib o'tdim deyman metanda. Vashin qarochi nerali narsani aytayotgan bo'laman. Shunaqa insonlar juda ham ko'p. Tushunasizlarmi? U yolg'onchi, yolg'on gapiradigan insonlar ham juda ham ko'p O'zbekistonda. Faqatgina inson emas, ya'ni blogerlarning o'zi ham chunmasdan turib gapiradigan blogerlar ko'p, yoki misol uchun chunmasdan turib ani mashinaga qarab turib bu jinnisi deb qo'ysam, bu g'alati bo'lib qoladi. Tushunasizlarmi? Men prosta bu hozir bu kimni orqasidan gapirish yoki bu kimni yoki qoralash va bu kimni yomonlash emas. Prosta mana
aynı şu avtomobilni men egasiga besh ketganim uchun bu gaplarni sizlarga aytaman. Chunki avtomobilni bundan oldin Abzorga olsak bo'lardi. Bundan oldin etishimiz mumkin edi misol uchun. Mana mana shu 450 plus ot kuchi deb qo'yishimiz mumkin edi. Lekin unaqa emas. Chuvonslar o'sha paytda buziq avtomobilni nima uchun bermadilar? Chunki aka hozir mashinam buziq. Yolg'on gapirmaylik. Mashinamni xudo xolis inshaalloh to'g'irlab chiqqanimdan keyin aka va'da beraman. Sizga beramiz mana shu mashinani siz Abzor olasiz dedilar. Mana o'sha va'daga vafo qilib, ayni shu bugungi kunga nasib qilgan ekan. Allohimga behisob shukr chunki shu avtomobilni Abzorni faqat men emas, xuddi sizlar ham shu Abzorni juda ham kutgan edilar. Chunki bizga hali u paytda bizga mashinani hech kim bermayotgan paytda atigina hozir 74 mingmi 75 ming bo'lsa, u paytda 750 ta 800 ta obunachi bo'lgan paytda mana shu 100% ko'rayotgan odamdan 100% obunachidan deta o'shani 90% yo'q edi-da. 90% yo'q paytda kichkina kanal bo'lganimizda bir og'iz iltimosimizga yo'q demaganlar. Bo'ldi aka, agar to'g'risini gapirsangiz, chiroyli qilib gapirsangiz, men beraman aka mana shu mashinani Abzorga degan edilar tushunmasizmi? Hozir endi to'g'ri, alhamdulillah Allohimga behisob shukr obunachilarimiz ko'p. Xudo xolasa yangi yilgacha 2021 yil 31 dekabrgacha 100 ming tani urishimiz kerak akalar. Shuni ham esingizdan chiqarmanglar. Like, podpiska, taku kommentariy mushni qilib yozamiz mana mashin mashina uchun. O'zbekiston Respublikasini o'zbeklarning bayrog'ini taku tepaga ko'tarib olib chiqadigan cho'qqida turgan hozir avtomobillar. Eng cho'qqisi deymiz, eng cho'qqilardan bittasi turgan avtomobil uchun. Endi esa joyimizdagi yaxshilab o'tiramiz. Abzorimizni boshlaymiz. Avtomobilni esa endi Abzorga bitta boshlaymiz Abzorni akalar. To'g'risini aytsam mahallagacha ishonmayman, xuddi shu avtomobil mana o'zimni olimda turganiga, ya'ni Bayev rejimda turgan O'zbekistonda yasalgan eng cho'qqilida turgan avtomobilni hozir Abzorni qilyapmiz. Allohimga behisob shukr akajon, yana bir bor sizga kattakon rahmat bizani obunachilarimizga xuddi shu avtomobilni ko'rsatayotganingizga. Mana bundan qaraymiz, ayni shu avtomobilning kommentariyada 0 dan 10 gacha bo'lgan bahoni beramiz. Ko'rinish nisbatan ko'rinishda hech qanaqa o'zgartirish kiritilmagan bo'lsa ham, lekin avtomobilning o'zi, ya'ni 07 kuzovida qurilgan avtomobil va 2107 ko'rinishi qora rangda bo'lgan, tim qora bo'lgani uchun ko'rinishi vapshim uzoqdan bomba bo'lib yonib turibdi. Oldi ko'rinishda hech qanaqa o'zgartirish kiritilmagan, lekin 10A734T, ya'ni 734 qora 07 ni originali shu bo'ladi. TikTokda tarqayotgan yoki Instagramda kimdirlar qo'yadi, mana Mahmud aka katta bolalarning mashinasi unaqa, ey, qarochi, mushiki, nima qilasanlar, yolg'on gapirib. Mana original mashina turibdi, tushunasizlarmi? Mana original mana mana shu bo'ladi. Ani 734 nomini olib turib, ani boshqa yurmaydigan mashinalar qo'ymalaringlar, tushunasizlarmi? 734 qora 07-da originali deyish uchun, ya'ni yuradigani deyish uchun mana mana shu mashinani o'zi bo'lish kerak. Yaxshilab nomerini ko'rib olasizlar. Mana yuradigani mana mana shu bo'ladi. Ani qanaqadir odamlar gapirayotgan gapligi ishonmaysizlar, tushunasizlarmi? Mana mana shu yuradigani bo'ladi. Yurmaydigan mashinani garchi 734 deb yurmalar, ya'ni keyin bu kim orqasidan qolib ketib qolsangiz, tushunasizlarmi? Keyin undan keyin u ani mashinaning egasi emas, 734 qopdi degan gap chiqadi. Unaqa gap bo'lmasin. 734 shu kungacha faqatgina bitta Mintot kuchli Grand Cherokee Jeepga faqatgina qolgan. Shunda ham tayinlanmagan paytda olib chiqilgan o'sha paytda. Tayinlanganda hali bilmaymiz, Alloh va Alloh mashina yutardi, mashina tutqizardi, lekin shu kungacha hali undan boshqa mashina qolmagan bu mashina. Endi esa avtomobilning yon tomoniga bitta kelamiz. Yon tomoniga kelganda esa nima uchun ikki xil diski turibdi? Orqasida ham va oldida ham 15 diametrli diskli turibdi. Faqatgina oldida 195 eniga, orqasi esa 205. Orqasida poluslik, ya'ni Toyo 3-ta 8 poluslik pokrishkalar bilan turibdi. Oldida esa juda ham yengil diska bilan oddiy pokrishka turibdi. Nima uchun? Bu bunaqa oldiga kichkina, ya'ni shiroki emas, ya'ni ingichkaroq balon qo'yilgan, chunki buni oldida faqatgina rulni qaltirib turish uchun balon bo'lsa bo'ldi. Orqada esa, ya'ni zatsiy bo'lish uchun bu avtomobilni agar bor ot kuchini ochib, misol uchun avtomobil 2 bar ko'tarib, metanollar hozir yechilgan, to'g'ri, chunki avtomobil sotishga tayyorlanyapti. Xuddi shu avtomobil sotilyapti akalar. Mana TD nomerini yozib qoldiramiz. TD nomerga telefon qilasizlar. TD nomer qiziq, TD nomer ko'rmagan bo'lsangiz, opisaniyaga o'tasizlar, opisaniyada ham nomeri bor. Bo'lmasa kommentariyaga ham xuddi shu nomerni yozib, zakripits qilib qo'yamiz. Chunki bu mashinani reklama qilish bizga uyat emas, chunki bu mashina shu narsaga stoyit. Endi esa Abzor yana oxirigacha gapiramiz.
nima uchun orqada mana mash pakrishka, ya'ni Toyota 8 polslik pakrishkasida ham xuddi shu avtomobilda hozir ro'zda mana sovuq kunda hozir kelayotganlarda zatsep yo'q. Ya'ni issiq kunda ham bu avtomobilda zatsep bo'lmaydi, agar bor, ya'ni 2 barga ko'tarsa bu avtomobil o'sha yerda misol gonkali chiqib yurgan paytda 1.6 bar ko'tarib yurgan. 2 barga kod 2 bargacha ko'tarib bo'ladi. Xuddi shu avtomobil 2 barga ko'tarsa unda vobshe zatsep bo'lmaydi. Chunki zatsep yo'q bu avtomobil. Ya'ni zatsep degani avtomobil pakrishkasi yirtishlar ola olmaydi. Endi esa orqa qismiga bitta kelamiz. Orqa qism aynı shu mana mana shu faralarni, ya'ni tuning qilingan faralar bo'ldi. Xudo xolisa hozir sal videoni oxirigacha ko'rsanglar, ya'ni yurib beradi, ozgincha yurib beradi, salon ichiga ham va tashqaridan ham bitta video olamiz yurganlarni. Aynı shu avtomobilni aynı shu avtomobil. Mana mana shu orqa faralari va orqa nomerini, orqa bamperlarini mana shu vixlib, ya'ni orqachasi, ya'ni vobshim mana bunday qilib aytganda avtomobilning orqasini juda ham ko'p insonlar ko'rgan. Juda ham ko'p insonlar ko'rgan, tushunasizlar mana. Men ularni tushunmayman hozir nima bo'ldi, tushunasizlar. Nima qilsa ham yeta olmaydi deydi, tushunasizlar. Nima qilsa ham boshdan jonni oladimi, sug'urib oladimi, nima qilsa ham yeta olmagan o'sha paytda va hozir ham misol uchun yana bir bor aytaman. Sportivni interes. Misol uchun mashinalar yuradigan takoy 800 ta bir bolani nima durlar bo'lsa, sportivni interes bolalar garoji kesinglar, ja qizi ja qo'ymasanglar, tekinga ham cho'zib qo'yinglar. Tekinga shundan prostakacha olib chiqib cho'zib qo'yinglar, piskentga olib chiqib shunda cho'zib yuboringlar bo'ldi. Bu tomoniga bitta kelamiz. Avtomobil ko'rib turganingizdek, ko'rinish tomonlar hech qanaqa o'zgartirish kiritilmagan. Hozir esa avtobomni, ya'ni ananaga sodiq qolgan holatda pilot o'rniga o'tirib ko'ramiz deb, xuddi shu avtomobilni haydovchisi bitta bo'lib ko'ramiz. Okay, to'g'risi men juda ham qiziq bu avtomobilni piloti bo'lishi. Men o'zimga qilib aytganda, men chunki avtosportga qiziqqan insonman. Menga bu xuddi shunaqa avtomobilni piloti bo'lib, xuddi shunaqa avtomobilni egasi bo'lib yurish to'g'risini aytsam, bu men uchun sharaf deb o'ylayman. Mana endi ananamizni bizmagan holatda, ya'ni avtobus ananasi har doim shu pilot o'rniga o'tirib ko'ramiz. Endi bundan oldingi olgan avtomobillarda pilot bo'la olmaganmiz. O'zi pilotli bo'ladigan avtomobillar emas edi. Ayni shu avtomobilni esa bu yerda ayni shu o'rindiqda faqatgina pilot o'tiradi. Chunki pilot. Pilot nima degani? Ya'ni shu katta bolidlar bo'ladi, Formula 1, ya'ni ralli avtomobillari xuddi shunaqa. Bu esa drag racingga qurilgan avtomobil, ya'ni 402 metr kvotorga yuradigan avtomobil bo'lgani uchun xuddi shu yerda pilot o'tiradi. Buni piloti esa va yana bitta narsani qaytarib o'tishimiz kerak. Juda ko'p avtomobillarda men o'zim ko'p ko'raman. Avtomobilni insonning o'zi quradi-da, ya'ni pulni ishlatadi va boshqa mablag' hamma narsani ishlatib, lekin pilot o'zi bo'lmaydi. Bu avtomobilni egasi esa pilot ham o'zi va yonidan finansiy yoni pul tomonlama ham tikkan inson ham o'zi bo'ladi. Tushunasizmi? Bu degani avtomobilning egasi o'zi poygani qiziqadi, ya'ni poygadan maza qiladi, tushunasizmi? Aynan shu narsadan. Bo'tdan faqatgina adrenalin yetish uchun xuddi shu avtomobilni qurilgan bo'ldi, boshqa hech qanaqa. Bo'tdan bu avtomobilni qurib pul topmaganlar yoki boshqa narsa. Hozir sotilyapti deyapmiz, xuddi shu avtomobilni sotib olgan odam esa уже tayyor, готовый, ya'ni tappa tayyor mashinani oladi bo'ldi va maza qilib haydab yuradi, tushunasizmi? Bu avtomobilga buni narxidan, ya'ni bu sotilayotgan narxdan juda ham ko'p pul ishlatilgan. Endi esa afishkalarga kelamiz. Bu yerda hamma standart afishka okalar. 07 da qanday afishka bo'lsa, xuddi shunaqa. Salon bo'yicha ham xuddi shunaqa. Faqatgina bu yerda o'tirganingizda, mana shunday qilib o'tiramiz. Yaqinroq keladi. Mana aynan shu rul faqatgina standart rul emas bo'ldi. Va yana bitta narsa, ayni shu richak, ya'ni mana skorost ko'radigan richaki ham standartni emas. Tushunasizmi? Bo'ldi. Endi esa orqaga, xuddi shu avtomobilni pilotni orqasiga, misol uchun siz mashinani avtomobilni sotib oldingiz, og'aylaringizdan chiqib aylanmoqchisiz, xuddi shu avtomobilda. Avtomobilda chiqib aylanayotganingizda og'aningiz o'tiradigan joy. Tushunasizmi? Og'aningiz mana bunday qiladi. Bismillahir rahmonir rahim deb o'tiradi. O'tirgandan keyin esa yumshoqqini 07 ni originalni sizenalarga o'tiradi. Bu yerda sizena hech qanaqa narsalar o'zgartirilmagan, chunki bu avtosportga qurilgan deyapmiz. Bu avtomobil yurgan paytda adashmasam sizenalarini yechib yurilgan o'sha paytda orqa sizenalar bo'lmagan. Hozir esa sotishga tayyorgarlik ko'rilgani uchun hamma sizenalarni qo'yib qo'yilgan. Tepalari ham alikantara qora qilingan, ya'ni salonda ham tuningi bor. Bu avtomobilni ko'p gap eshak yuk degandek bo'lib hozir eng qiziq joyi, ya'ni xuddi shu 07 734 450 plus ot kuchli dvigatelni ochib gaplashamiz, xudo xolasa.
Mana endi esa avtomobilni 734 original 734 ni avtomobilni, ya'ni yuragini, bu mahluqni yuragini ochib ham oldik. Bu yerda bitta qaraymiz. Mana bunday qaraganingizda aynan shu turbina Guard 30 tarli, ya'ni originali bo'ladi. Hech qanaqa Xitoy yo boshqa narsa emas, ya'ni original turbina bu. Chunki Guardni ham juda ham ko'p turi bor. Guardni Xitoy ham bo'ladi. Ko'pchilik Xitoyni qo'yadi, original deydi. Lekin bu yerda turgani original Guard 30 tarli turbinasi turibdi. O'zi botga priori 1.5 atmosferani bosimda ishlagan priori dvigatelini qo'yilgan. Faqatgina galovka, hozir bu yerda turgan dvigatel galovkasi уже porting qilingan, ya'ni kanallari ochilgan. Receiver almashgan, BMW katushkalar qo'yilgan. Bu yerda esa intercooler turibdi. Intercooler ko'pchilik radiator, radiator deydi. Bir xil ham aytishadi, bir xil tash blogerlar ham katta radiator ko'radi. Bu qarochi chuvasa, men radiator ko'rasizlarmi deydi. U radiator emas, u intercooler deyiladi. Yoki termolenta qarab turib, bu materialni ko'rasizlarmi? U material emas, u termolenta deyiladi. Buni farqi bo'ladi, akalar. To'g'risini aytganda, bu mashinada hozir aynan shu yerda turganda 350 ta ot kuchi nima uchun 350 ta? Hozir biz sizlarni misol uchun shu videoni ko'rib turgan insonlar ko'pchilik aldab olishimiz ham mumkin edi, ichimiz ham mumkin edi. Bu yerda 500 plus ham hamma ishonib ketish ham mumkin, lekin aniq, ya'ni bori 350 plus ot kuchi shu yerda turibdi. Nima uchun 350 plus qilingan? Bu yerda metanollar yechib qo'yilgan, boshqa yana tik narsalar, ya'ni programma obezpechenie bo'yicha ham ot kuchi pasaytirilgan, davleniye, ya'ni zaduflari kamaytirilgan. Nima sababdan? Chunki avtomobilni xudo xolasa, ya'ni shu mana shu videoni ko'rib turgan insonlar bittasi kimlarga bo'lsa ham nasib qilsin, shu avtomobilni sotib olgandan keyin oldin avtomobilni olinadi, haydash o'rganiladi, ya'ni zadniy privod, ya'ni orqa privodda haydash juda ham qiyin bo'ladi, ya'ni ot kuchi ko'p bo'lsa juda qiyin bo'ladi, chunki avtomobil orqasi qayilib ketish ham mumkin bo'ladi. Shunga oldin haydash o'rganib olasizlar sotib olganingizdan keyin. Keyin undan keyin shu avtomobilning egasi qatti ko'paytirib bo'ladi va qanaqa ko'paytirib bo'lishini aytadilar. U arzimagan pulga xuddi shu avtomobilni 450 plus qilasizlar va sizlar ham xuddi o'sha cho'qqi-cho'qqi pog'onalarda turishlarga ham nasib qiladi. To'g'risini aytganda akalar pulim bo'lsa o'zim olib qo'yardim shu mashinani, to'g'risi. Aynan shu avtomobilni narxini hozir aytib o'tirmayman, telefon qilasizlar, ya'ni yana bitta yozib qoldingiz mana shu yerga. Xuddi shu nomerga telefon qilsanglar yoki Telegramdan yozsanglar avtomobilning narxini aytishadi. Telefon qilib, endi onang bozor, otang bozor kelishsanglar bemalol olib ketishinglar mumkin. Hozir avtomobil esa tayyor, 350 plus ot kuchi turibdi, lekin toza 350 plus ot kuchi. Shu 350 plus ot kuchini o'zi ham to'g'risini aytganda ancha mashinalarni savalashga, ya'ni tekinga cho'zib qo'yishga yetadi. Endi esa hozir avtomobil kapotini bitta yopamiz. Ichkariga Ulug'bekni kadr ortidagi insonni o'tkazamiz va xuddi shu avtomobilning egasi ozgincha bitta oldi orqa bitta yurib beradilar va ko'ramiz xudo xolasa. Hozir esa avtomobilni yurishdan oldin esa bitta ovozni eshitamiz akalar. Takoy qo'rqinchli ovozi bor. Turbinalarning ovozi, originalni turbinalarning ham ovozi ham bu yerda chiqib ketadi gazni, bittikda gazni bitta bosib bering deb iltimos qildik. Hozir esa bittikda gazini bosib ko'ranglar. Ko'ramiz mashina qanaqaligini. Tushunasizmi? Ovozni eshitsanglar, ovozni o'zi ham qo'rqinchli bu mashinani. Oh.
ko'rib turganlardagi avtomobillar hozir tak qisqagina sovuq havoda zatsiya bo'lmasa ham yurib berdilar. Nima uchun buni iltimos qildik? Chunki avtomobil faqatgina og'zida yuradi deyotganimiz yo'q. Ko'rgan bo'lsangiz yuribotdi mashina, bor. Mana shu oldinglardan o'tdi-ku. Fung, otonasiz yo'q, otvoruvchi bo'lsizlar, voychi jinni bo'lib qolasizlar. Men avtomobil ichiga o'tirmadim, operator o'tirib afsonaviy avtomobilni, ya'ni 2 yil ichida afsonaga aylangan 734 qora nolyatda avtomobilni ichiga o'tirgan hozir bitta baxtli insonlardan bittasi Ulug'bek bo'ldi. Aynan shu avtomobil kim sotib oladi, unisini Alloh va'lam, Allohning o'ziga ayonku, lekin sotib olgan inson shuni bilsinki, aynan shu bugungi video, bugungi obzorimizda turgan avtomobil afsonaviy avtomobil va xuddi shu video, xuddi shu obzorimizni bilaman YouTube tarixida qoladi va o'zbek avto blogging tarixida qoladigan video bo'ldi. Chunki shu paytgacha olgan avtomobillarning ichida hozirgi paytgacha olgan avtomobillarning ichida eng mazza qilib olgan avtomobil aynan shu bo'ldi. To'g'risini aytaman. Chunki bu yerda qog'ozdagi narsani olib gapirganimiz yo'q, boshqa narsani olib gapirganimiz yo'q. Buni oldin gapirganim to'g'ri 3-0 sekund. Mana ko'ryapsizlar. Kvotr, ya'ni 402 metrga hisoblayapsizlar, 402 metri 12.1 sekund. Bu 12 sekund. Og'izda sanaganingizda 12 sekund desizlar 13 bo'lib ketadi, lekin 12 sekundda o'tadigan avtomobil, ya'ni O'zbekistonda uje O'zbekistonda, faqat O'zbekistonda emas, ya'ni SNG davlatlarida ham juda ham qattiq rezultat ko'rsatib beradigan, ya'ni Priora 1.5 atmosfera bosimida ishlaydigan dvigatelda qurilgan avtomobil. To'g'risini aytganda, bunaqa obzor uchun men sizlardan like ham so'ramayman, boshqa narsa ham so'ramayman, to'g'risini aytaman deb bu so'raladigan narsa emas. Agar avtomobilni obzori yoqsa, o'zingizga po dushe bo'lsa, ya'ni chisto bu obzorimiz душевный обзор bo'ldi. Shuning uchun ko'p ham gapirdim va avtomobilning dastijenlarini ham aytdim. To'g'ri, bu avtomobil qurilib hozir yurayotgan paytda ofitsialni drag racing poygalari yo'q, lekin xuddi shu ofitsialni drag racing poygalari bo'lsa, xuddi shu avtomobil chiqadi. Buni oldin aytganimdagi va hozir ham yana bir bora qaytarib o'taman, agar kimdir samlinasi bo'lsa shu avtomobil yurish to'g'risida Piskentga olib chiqinglar. Tekinga cho'zib qo'yadi, qarash chuvonslar. Rahmatli Tojimurod aytgandek, tekinga urib qo'yamiz degandagi avtomobillar gas tekinga cho'zib qo'yadi, qarash. Bo'ldi, tekinga cho'zadi. Shuning uchun video yoqqan bo'lsa like bosamiz, yoqmagan bo'lsa ham like bosish kerak bunaqa videoga, chunki men to'g'risini aytamanmi, bu vobshe zo'r video bo'ldi. Mani o'zimga addushi yoqdi shu avtomobil. Xuddi shu yerda turgan avtomobilni, agar men o'zimni pulim bo'lganida, tepamda Alloh turdi, agar o'zimni pulim bo'lganida xuddi shu avtomobilni sotib olgan bo'lardim. Nima uchun deganda, bu 2 yil ichida afsonaga aylangan 734 qora 07 avtomobilni egasini ham juda ko'p insonlar taniydi, egasini ismini aytib o'tirmaymiz, juda ham ko'p insonlarga tanish bo'lgan inson. Aynan shu avtomobilga vdani uvajeniya, ya'ni bu avtomobilni hurmatini qilib, bu avtomobilni hurmatini qilmasa ham hurmat qildirtirib yuboradi. Tushunasizmi? Hurmat. Aynan hozirgi paytda turganda shu obzor 2021 yil, mana hozir bugun 27 noyabr kunida, hozir turib shu 2021 yil 27 noyabr kunida kechqurungi soat mana shu 11 bo'ldi. Birda turib mana uje 27 noyabr kuni soat ozongi 1 devomi. 28-siga ham o'timiz, 28 noyabr kuni soat kechasi 1:30 turib xuddi shu gap aytibman 2021 yilda. Hozirgi paytda xuddi shu avtomobil va bu avtomobilga qo'shib, ya'ni Jahon akani, ya'ni o'zlarining bitta qora 07lari bor, 085. To'g'ri, uni konfigi bunikidan kuchli, lekin u avtomobil va xuddi shu avtomobil hozirgi paytga kelib eng cho'qqilarda turgan. To'g'ri, yana boshqa avtomobillar ham bor, bu avtomobillarni ham xudo xolis obzorlarini olamiz, lekin yurib turgan 2 yil ichida, hali 2 yil ichida yurib turgan avtomobil aynan shu bo'ladi, akalar. Hozir esa biz obzorimizga yakun yasaymiz. Sizlar esa videoni oxirigacha ko'rib, qisqa-qisqa azgina-azgina taku detsil poygalarni qo'yib qo'yamiz, ko'rasizlar, mazza qilasizlar. Sog' bo'lamiz mujiki. At the starting of the week.
week. At summit talks you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down. Those leaders start to frown. Sword and gun day. Tomorrow never comes until it's too late. Kız diye başlıyor ya.